Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar, qadrli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganchda, Xiva yo'lida, burilirda, ikkinchi qavatda 3 xonali arzon narxda kvartira chiqdi, azizlar. Mulkiyati nomerlarini qo'yib beramiz, прямо o'zlarini chiqib gaplashib olaverasizlar. Местоположение si yaxshi, yo'l ham yaqin. Mashinada kirib kelaman desangizlar, bu yerdan kirib kelsangizlar, bu tarafimdan bir 150-200 metrdan kirasizlar. Bundan yana birinchi emas, ikkinchi дом, sakkizinchi дом, oxirgi podъезд, ikkinchi этаж, o'ng tarafda joylashgan дом imizdan yana mashinadan парковочный места lari bor, bolalar o'yinidan o'yingohlari, yana magazinlardan ham muammosi yo'q. Ajoyib chiroyli qilib tuzatib qo'ydilar. Yani bolalar o'yinidan o'yingohlarni nima joyga tuzatganlar. Yo'l yaqin ham, bundan пешком giraman desangizlar ham bo'ladi. Bir 50 metr yurib kirasizlar, bu yoqdan 150-200 metrdan. Narxi 280 million so'm aytilib turibdi. Ekranda nomer qoldiramiz mulkiyasini. Прямо o'zlaridan chiqib gaplashib olishingiz mumkin, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda suv, свет, gaz, transport, bog'cha, maktab, hech narsadan muammo yo'q. Местоположение si ham yaxshi, narxi ham arzon narxda. Arzon narxda qarab bergan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol yani kelasizlar, ko'rasizlar, ustida yana ozroq qaytalardan yeri bor, kelishib to'g'ri notariusga ketsangizlar ham bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar, narxini takrorlab o'tamiz: 280 million so'm. Kelishadigan yer ham bor, ozroq qaytiladi, ko'p qaytilmaydi. Oxirgi narxlar bilan chiqdi o'zi videomiz. Esa ketdik, birgalikda kvartiramiz bilan ko'rib, tanishib o'tamiz shu дом imizda yine. Bismillah, xonadonimizga ham kirib keldik. Ikkinchi qavatda joylashgan ajoyib королевский этаж da kirish eshiklari, demir eshiklari o'zgartirilgan, remont talab 3 xona kvartira bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Kirgandan bu yerda yana прихожий zonalari, общий 3 xonadan iborat. Chap tarafimizda bu yerda bir xona bo'lgan. Buni ochib berib, dalon hisobida foydalanadigan место qilganlar. Bu yer bir, bunda ikki, uchinchi xonasi. Eshiklari yog'och eshiklardan. Ajoyib место da. Место si zo'r, тихий место da joylashgan. Aynalar akfa ramlarni o'zgargan, hurmatli vatandoshlar. Bu yerimiz uchu o'na, uzinasi bir 470lar bor. Bu tarafimizda yana ikkinchi xonasi bo'ladi. Bu yerimiz uchu o'na, 560 razmerda. Remont talab kvartira, azizlar. Shunday remont talab kvartira qarab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol kelasizlar, mulkiyasi bilan savdolashib, kelishib olaverasizlar. Bu yer, hurmatli vatandoshlar, narsalar yig'nab qo'ygani sabab ko'chishga tayyorgarlik ko'rib turibdi ekanlar. Местоположение si ham yaxshi. Eshiklari yog'och eshik, zo'r место da. Hurmatli vatandoshlar, bu yerimiz yana ikkinchi zal qismi bo'ladi. 3 o'na, 560 razmerda bu yerimiz ham, balandligi ham yaxshi, past emas, hurmatli vatandoshlar. Balandligi ham bor, bir 290lar, 280lar bor, hurmatli vatandoshlar. Suv, свет, gazi VIP, muammosiz gap turibdi. Bu tarafda yana hojatxona отдельный, yuvinish xonalari отдельный. Eshiklar yog'och eshiklardan. Bu tarafimizda yana yuvinish xonasi bo'ladi. Oyoq tillari kafel qilingan. Bu yerda vannamiz devoriklari ham odam bo'yidan pastroq qilib kafel qilgan ekanlar. Bu tarafimizda esa oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham o'rtacha kattalikda. Xohlasangiz divanni olib tashlab, bu yerni ovqatlanadigan место qilib, уголок larni qo'yib chiroyli qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Oshxonani verandaga ko'chirgan ekanlar. Eshiklari yog'och eshiklardan, hurmatli vatandoshlar. Verandamiz ham katta tushgan, 2,6 razmerda. Bu yoqni baland pol qilganlar. Keyinda podvalni ham ega, mayda-chuyda qo'yish uchun sharoitlari bor. Aynalari akfa ramlarni o'zgargan, hurmatli obunachilar. Ko'p vaqtdan beri odam yashamaydi ekan. Ilk ko'tda ekanlar, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda fartiq qilingan, gaz plitalar qo'yganlar. Местоположение si yaxshi. Ajoyib место, тихий, zo'r. Oilangiz bilan yashayman desangiz, ajoyib место da, transport bilan muammo yo'q, hurmatli vatandoshlar. 16 marshruta o'tib turibdi, yo'lda bir 150-200 metr yurib chiqsangiz. Burillarda ikkinchi qavatda 3 xona, narxi 280 million so'm. Ekranda mulkiyasi nomerini qoldiramiz, прямой o'zlaridan chiqib kelishib olaverasizlar. Dokumentlardan umuman muammo yo'q, hurmatli vatandoshlar. Kelasizlar, залог ini berib, to'g'ri notariusga ketsangizlar ham bo'ladi, azizlar. Agar kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga ajoyib ishining arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.